Jinnimisan? Voy! Kerakmidi shu pul yo'q payti? Oppo, shu yetmay turuvdi o'zi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? O'zingiz birdan tormoz bosib qoldingiz. Oldingizda ham hech narsa yo'q edi-yu. Orqaga qaramaman deb ko'rmay qolman. O'zingizga hech nima qilmadimi? Ay, yaxshi, hech narsa qilgani yo'q. Shunchaki yani pul yo'q edi. Hozir sizni ham, meni ham mashinamni qilish kerak. Qayerdan pul topaman? Siz hech xavotir olmang. Ikkala mashinani men o'zim qilib beraman. Rostdan? Rostdan. Rahmat, aka. Boringizga shukur, shunaqa odamlar ko'paysin. Arzimaydi, ukam. Muhimi joning sog' bo'lsa bo'ldi. Temir bo'lsa topiladi. O, bu jononni qarasangchi, jononni, bay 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 bay. I? O'zi hozir? E, nima qilyapsan? Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Nechi pul turishini bilasan bu mashinani? Aka, o'zingiz birdan tormoz bosib olgan bo'lsangiz, oldingizda hech narsa yo'q edi-yu. Hop, ozgina telefonga chalib qolma. Orqadan san uryapsan, masofa saqlab yursang bo'lmaydimi? Siz aytib turibsiz-ku, aka. Hamma joyda orqadan kelgan to'laydi. Masofani san saqlamagansan, tushunyapsan? To'laysan, короче, chiqib berasan. Mayli, qilsak qilaveramiz. Insof o'zingizga bersam, aka. Xo'p, bo'l. Probeni tezroq bergan, ustaga boramiz.